Buni o'lim pankek, vanilin, razrahитель и 100 gramm un, ozgina sut aralashtirib yuboramiz to'g'jon. Yaxshilab kamochkalari qolmasligi kerak. Chiroyli qilib mana shunaqa massaga keladi. Qittigina shakarcha. Aralashtiramiz. Shakar polностью erib ketishi kerak. Belogni olamiz отдельный miskaga. Tuzcha, qittigina. Buni qo'lga aralashtirsangiz ham bo'ladi. Bizga mikser bor edi, mikserga qo'yib to'g'jon. Massa shunaqa darajaga bo'lishi kerak. Chapaqsaydi ham tushib ketmaydigan darajaga bo'lishi kerak. Massani 2 bo'lak qilib, ost-osta aylantiramiz. Faqat pastdan tepaga qarab. Polностью qo'shib yubormaysiz to'g'ri. Pastdan tepaga. Ikkinchisi massani ham solamiz polностью. Bu ham xuddi shunday. Yana pastdan tepaga chiroyli qilib shakar to'g'ri ko'p solmang. Qittigina o'tiga shakar soling. Agar ko'p shakar solsangiz, shakar og'irlik qiladi, pankek shishmay qoladi to'g'ri. Mana buni birinchi marta qilolmadim to'g'ri. Aytib yurmaysiz. Kamroq qiling. Podyomi ham o'shanga yarasha bo'ldi. Ozgina suvcha solib, og'zini yopib qo'yasiz. 130 gradusdan 140 gradusgacha. Ana shunday bo'ladi.